Mehriban. Abdücabbar. Ne de geldi? Abdücabbar. Sıra sana. Mehriban. Abdücabbar. Allah şu etedim abone ederim. Kırırın hopa, kırırın. Meyvun derdim ben yokum. Çünkü bu hayat ingesini hafı astıya koymayın. Bundan göre ne geliyorsun? Ne geliyorsun? Kim darımız? Buraya çıkarak yakır olasınlar. Ol kuş gidi barış ingesini büyüttüler. Meyvun derdim ben yokum. Çünkü bu hayat ingesini... Salam. Aleyküm. Aleyküm asalım hopa. Yaşımız oturayım, oturayım. Gelin, gelin. Oturayım. Hadi tamam. Ormanda seyret kılın. Validen hazır yoklar ko. İlahi amin. Tinchlik xotirjamligini bersin. Başımız aman bo'lsin. Voy opa, cho'zib yubor, tez. Hammamizga ham insof bersin, ilohi amin. Alloh akbar. Qarang, zo'r joyga keldi opa, ko'ryapsizmi serialni? Mana bu yom o'ynagan, mana qarang, qarang. Hozir bo'pdi, hozir qarang opa. Ha. Bu kim? Nimalar bilan mashg'ul ekan? Bir borib xabar olay desam. Mana siz nimalar bilan bandsiz? Ha, opa, hammasi yaxshi, yaxshi. O'tiramiz mana. Serial zo'rda degan. O'chir marva matahini, o'chir. To'xtay, qara, bu serialni ko'rmayapsizmi? Bu zo'r serial bu. Buni qayta-qayta bo'lsa men ko'rayapman. Opa, jim turing, hozir keyin gaplashamiz. To'yda hozir to'xtab turing. Odamlar nima bilan band? Sen bu sefer ertadan kechgacha serial ko'rasan. Uyalmaysanmi? Ey! Opa! Yaxshi joyga kelgandi. Nima qilasiz? Tegib shuni. Qarang, bizda vaqtimiz yo'q-da, aka. Hammamiz ishlaymiz. Oilaviy ishdamiz. Sizga o'xshab hamma yoni qiyomiga keltirib, yotib televizor ko'rmaymiz-da, seriallarni qoldirmasdan. Nima qilishim kerak? Bir tayli ish bo'lmasa, nima qilay? Aytingchi, yotamanda. Men nima deyman? Qo'bizim nima deydi? Har kelganimda senga dod deyman, uka, shu ahvolingdan dod deyman. Ulayga bir chivin chaqqancha senga ta'sir qilmaydi, uka. Oy, opa, qachon kelsangiz tanbih berib ketasiz. Boshqa qilarga siz yo'qmi? Bir yaxshi bilan kelib, yaxshi gaplarni gapirsangiz bo'lmaydimi, opa? Bu yoshim o'tavorar ekanda, birovdan so'ramay netmay. Uka, 50 ga qarab ketyapsan. Lekin bu boshingda 15 yoshli o'spirin bolamchalik aql yo'q. Na uyim deysan, na bolam deysan. Yotishingni qara. Opa, men ham shuni o'ylayapman, qarayapman. Qarayapman, opa, qarayapman. Sen o'z aqlni ko'rsatmang. Bo'layapti-ku, asta sekin mana. Bo'layapti-ku, o'ylayapman-ku. Nima bo'layapti? A? Nima bo'layapti? Men hech narsani ko'rganim yo'q. Hovlingning ahvolini qara. Uyingning ahvolini qara. Na ta'miri bor. Na boshqa narsa bor. Uka. Shular haqida o'ylaysanmi? Ukam. Qizing 20 ga chiqayapti. Katta o'g'ling 18 ga kirdi. Shular haqida ham o'ylaysanmi hech? Ha? Opa aytdim-ku, o'ylayapman, o'ylayman. Men ham o'ylayapman, o'tirganim yo'q. Ha, shularni o'ylasang, shunga yarasha harakat qilmaysanmi, uka? Na bir tayinli ishing bor. Na bir o'ying bor.
nima qilishim kerak? Bir tayli ish bo'lmasa, nima qilay? Ayting-chi. Qayerda ishlay? Yo'q-ki ish. Nima qilay? O'tgan gal bizning mahallamizdan senga ish topib berdik. Qorovulchilik. Bog'i ham bor edi. Agar mehnat qilsang, ana shu bog'dan yaxshi foyda olsang bo'lardi. Yana kamiga senga 3 millionga yaqin maosh ham beryapti. Yo'g'i. Qani o'sha ish? Shuni ham eplolmading-ku, aka. Endi pochchamni maqtang. Pochcha meni go'yer zo'r ish topib berdi. Qorovullik topib berdi. O zo'r ish, to'g'rimi, qorovullik? 3 million oylikmish. Menga tushmadi u, to'g'ri kelmadi u. Sizga qanaqa ish kerak? A? Bilmayman. To'rt mitchang sog' bo'lsa, otday kuching bo'lsa, uka, buni ham ertaga uvoli bor. Shunda sog'lom taning bilan, mana shunda otday kuching bilan ishlamasang, ertaga buni javobini berasan. Mana jiyaning Ilhom o'zini ishxonasidan yaxshi ish topib berdi. O'sha ishda ham 3 kun ishlab, xayr mazuri nasiya qilib ketib yuboribsan, ha, vijdonsiz. Opa, birotasi menga to'g'ri kelmadi. U ishlarni men qila olmayman, opa, to'g'ri kelmaydi menga dedim. Nimaga tushunmaysiz? Ha. Mana sizga qanaqa ish to'g'ri keladi, bildim. Sizga ertadan kechgacha yotib, serial ko'rib, televizor tagida yotish juda to'g'ri keladi. Mana shu ish kerak-a sizga. Lekin uka, unga maosh bermaydi-da. U bilan ro'zg'ori o'tmaydi. U bilan to'y qila olmaysan, u bilan uylarni ta'mirlay olmaysan. Oh. O'tgan gal qizinga sovchi kelganda, uyatdan o'lib bo'ldim ukam. Yer yorilmadi, yerga kirmadim. Qanaqa insonsan, qanaqa vijdonsizsan? Jiyanim Sochida juda ham aqlli qiz, onasiga tortgan. Onasi ham shunaqa aqlli, mehnatkash, odobli. Ha. Bizning jiyanimiz ham yaxshi yigit. Ha. O'qishlarini tamomlagan. Yaxshi. Ishlaydi. Ha, qayerda ishlaydilar? Firmada ishlaydi. Xudo xohlasa o'zini biznesini ochaman degan niyati bor. Jiyanimiz Kamoliddin Sochidaxonni yoqtirib qolgan shekilli. Ha. Ajabmas, yulduz yulduziga to'g'ri kelsa. Lekin biz avval qarindosh urug'lar bilan bir maslahatlashamiz. Keyin sizlarga qarorimizni aytamiz. Ha, albatta. Hamma narsa ba maslahat bo'lgani yaxshi. Sizlar o'tirib turinglarmi hozir? Xush kelibsizlar. Senga tun qon solganmisan? Ha, sovchilikka kelgan odam ha bulbul deb sayramaydimi? Nima o'g'il uylantiradigan senmisan yo menmi? Hech gapirmaysanmi? Tuba. Opa, menga yoqmayapti. O'shanchidan tishim tishlab o'tiribman. Ha, nimasi yoqmaydi senga? Nima deganing u? Opa, bu yetgan qizi xonadoni ko'rkam, obod bo'lish kerak emasmi? Meni qayerlarga olib keldingiz? U yer remont qilinmagan, ta'mirlanmagan, opajon. Gapirasan. Balki qurbi yetmagandir ta'mirlashga. Ha, endi kambag'allik ayb emas-ku singlim. Opajon, ayb kambag'allikda emas, ayb farosatsizlikda. Menga qashomatli, badavlat uy kerak emas. Erkagi bor uyda fayzi bo'ladi. Qarang, hattoki oynasini tuzatmagan. Shunga boylik kerakmi, opa? Bilmasam. Qizi otasi bo'lmaganda ham mayli dirdim. Erkagi bor xonadon fayzli, barakali bo'lmaydimi? Ha. O'sha sovchilar to'g'ri aytdi, aka. Ko'nglinga olmagin u. Bu hovling, bu uying ota bor uyga o'xshamaydi. Sen bu yolqoligingda, bu dangasaligingda, shu ketishingda nafaqat o'zing, ertaga farzandlaringning baxtini boylaysan, aka.
Şimdi... Hadi o git baba. Ya bu çok kum yaparsa. Bir pasim türek, kuru orayı kozuna kalk. Sadkaya seni dedim. Ne